professional o'sha tappida sinib katta bo'lib o'sha dardni his qilgan odamlar rahbarlikka kelsa, yoshlar, g'ayratli yoshlar kelsa, mana shunday muammolar duch kelmaydi. O'zbekistonda energiya inqirozi yuz berishiga sabab bo'lgan rahbarlar iste'foga ketsa, eng to'g'ri yo'l bo'ladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Doniyor G'aniyev 11 yanvar kuni o'zining Telegram kanalida ayni so'zlarni yozgan. Tarbiyachi ayolning xalq orasida mashhur bo'lib ketgan so'zlariga o'xshatma o'laroq boshlanuvchi postida deputat oxirgi yillarda O'zbekistonda propiska, avir, konvertatsiya kabi ijobiy islohotlar amalga oshirilgani, ammo energetika inqirozi barcha ijobiy o'zgarishlarni yuvib yuborayotganini ta'kidlagan. Odatdagidan sovuqroq kelgan joriy qish mavsumida kuzatilayotgan elektr va gaz ta'minotidagi muammolar aholining noroziligiga sabab bo'lib, ijtimoiy inqiroz keltirib chiqarayotganini bildirgan deputat G'aniyev sovuqda qolgan odamlarga islohotlarning qizig'i yo'qligi haqida yozgan. Endi o'ylab ko'ring. Sovuq qish, katta oila, na gaz, na elektr bor. Oilaning keksa insonlari yoki chaqaloqlar sovuqdan qaltirab o'tursa, oilaning yoshlari har qancha urinmasin uyini isitishga, ularni farovon hayotini ta'minlashga imkoniyati bo'lmasa, bunday odamlarga islohotlarning nima kerak bor? Bu odamlar uchun har qanday islohotlar, har qanday qonunlar qo'pol qilib aytganda bir tiyin. Ular sovuqdan qiynalishmoqda. Bunday holatda ularga faqat bir narsa kerak: energiya ta'minoti. Bundan tashqari deputat 2020 yilning 3-choragida davlat tashqi qarzini Energetika vazirligiga yo'naltirilgan 28% qismi yoki 5.1 milliard dollar mablag' nimalarga sarflanayotgani bilan qiziqqan. Bir vaqtning o'zida u energetika vazirligi rahbariyati tarkibini tasdiqlab bergan deputatlarning ham mavjud abgor vaziyatga aybdor ekanini tan olib, mavjud inqiroz fonida eng to'g'ri yo'l soha rahbarlarining iste'foga ketishi ekanini ta'kidlagan. BBC Doniyor G'aniyevdan vazirlik rahbariyati iste'fosi mavjud vaziyatga qanday ta'sir ko'rsatishi va bundan biror ijobiy o'zgarish bo'lishiga uning o'zi ishonishi yoki yo'qligini so'rab murojaat yo'lladi. Ammo hozircha bu savollarga javob olishning imkoni bo'lmadi. Deputat G'aniyev rasmiy doira vakillaridan birinchilardan bo'lib vazirlik rahbariyati iste'fosi masalasini ko'tarib chiqqan bo'lsa-da, o'tgan vaqt davomida ijtimoiy tarmoqda bir qancha o'zbekistonliklar tomonidan bunday talab ilgari surib kelinayotgan edi. Jumladan, qishloq hududlaridagi energetika bo'hroni haqida faol yozib kelayotgan farg'onalik taniqli bloger Dima Qayum ham bir necha kun avval ayni mavzu haqida yozgan. BBC blogerdan nima uchun energetika vaziri Alisher Sultonov iste'fosini talab qilgani sababini so'rab ko'rdi. Na gaz bor, na svet bor, odamlar molda axlatini yoqishyapti, ilojsizlikdan yoqishyapti. Bu iste'fo so'raganimda sababi shu. Odamlar, xalq, butun xalq desa ham bo'ladi. Hatto bu asorati Toshkentgacha ham yetib bor. Bu chorak asrdan beri o'zbekda dardi desa ham bo'ladi, gaz svet muammosi. Lekin bu yilgisi men shu yoshga kirib ko'rganim yo'q. Odamlar o'zlarini uylaridagi daraxtlarni qirqishdi. Pulsizlikdan, karantindan chiqqan iloji daraxtlarni qirqqanlar bo'ldi. Endi yozda tappi qilib qo'yganlar bo'ldi. Chiroq uchib yonadi. Gaz-ku qishloqda ertak. Vazirlik rahbariyatining iste'fosi mavjud tarang holatni yumshatishiga ishonasizmi degan savolga Dima Qayum shunday javob berdi. Professional o'sha tappida sinib katta bo'lib o'sha dardni his qilgan odamlar rahbarlikka kelsa, yoshlar, g'ayratli yoshlar kelsa, mana shunday muammolar duch kelmaydi. Yana bir sabab, hozir mana shu qishloqlarda tuman hokimini ayblaydi elektrsizlikda yoki gazsizlikda yoki viloyat hokimigacha borishayotganlar bu qiyin. Ularni qo'lida emas, viloyat hokim yoki tuman hokimining qo'lida emas, shu energetiklarni qo'lida. Ularning vazifasi xalqqa yetkazib berishga. O'rtada shu tuman hokimlari, tumanda elektr svetdagi oddiy bir dispetcherlar aybdor bo'lib qolyapti. Holbuki aybdor undan teparoqda shu gaz va elektr va qish tizimiga mas'ul bo'lgan, prezidentga topshiriq olgan mana shu shaxslar haqiqiy aybdor. Shu sababdan men iste'fosini yana bir marta so'rab qolaman. Agar rivojlangan davlatlarda bo'lsa, bu holbuki birinchi kunida o'zi iste'fo berib ketish kerak edi.
BBC shuningdek deputat Doniyor G'aniyev tilga olgan masalalar, ayniqsa rahbariyat iste'fosi masalasi yuzasidan energetika vazirligi munosabatini bilishga qiziqdi. Vazirlik matbuot kotibi bu mavzu bo'yicha tez orada rasmiy munosabat berilishini bildirdi. Energetika sohasiga mas'ul rahbarlar iste'fosi O'zbekistonda gaz va elektr energiyasi ta'minotidagi muammolar keng quloch yozib borayotgani fonida so'ralmoqda. Yangi yilning ilk kunlari mamlakatda bir necha yirik issiqlik elektr stansiyalarining o'chib qolishi bilan boshlangan edi. 8 yanvar kuni esa Qashqadaryodagi Talimarjon issiqlik elektr stansiyasining 2 energiya bloki o'chib qolishi ortidan viloyatning 10 yaqin hududi to'liq chiroqsiz qolgan edi. Elektr va gaz ta'minotidagi rejasiz uzilishlar to'g'risidagi xabarlar esa butun O'zbekiston bo'ylab oktyabr oyining o'rtalaridan chiqa boshlagan. Rasmiylar bunday vaziyatga asosiy sabab aholining energiyaga bo'lgan talabining oshib borayotgani va uzatish liniyalarining eskirib ketgani ekani haqida bir necha bor gapirganlar. O'tgan yilning noyabr oyida tashkil etilgan matbuot anjumanida energetika vaziri Alisher Sultonov elektr energiyasi iste'moli hajmi tarixiy maksimumga chiqqani haqida gapirgan va jurnalistlarning o'zining iste'fosi bo'yicha savoliga shunday javob qaytargan edi. Menimcha gap shu iste'foga o'ylaymanki, har bir rahbar javob berishga tayyor. Biz shu ishga kelganimizdan beri shu anaqaga biz tayyormiz. Gap unda emas. To'g'ri, kamchiliklar juda ham ko'p. Kamchiliklar juda ham ko'p. Lekin hozir hamma istifoga chiqib ketadigan bo'lsa, kim ish qiladi? Mutaxassislar o'zi qolmayapti.